agar bunda yaxshi qishlasa, keyingi yilga shuna holatda qolaveradi. Bahorda tayyor ras bulutlarini olib, mini nukleuslarga tiqaveraman. O'zi sezib olasiz, qatta klub joylashayotganini. O'zi ikkinchi eksperimentimiz yonga chiqarib tashlash, ya'ni ana nukleusni bitta kichkina oilani katta oila qilsa bo'lar ekan. Bu ham eksperiment bo'ldi. Bu ari menga yo 4ta yo 5ta plodni matka berdi. Birinchi mashga qo'ygan edim. Undan olib. Hozir mana o'zi ham qishga tayyor. Uzi rasplotlar chiqqan. Mashinalar hammasi rasplot edi. Hammasiga 2-2tadan tayyor rasplot qilib, hatto bunga g'umma ham berishimiz mumkin bo'ladi. Bitta nukleusim bor edi sinovda. Bitta boshqacha usul qilgandim. Yaxshi effekt berdi. Ya'ni arilarni markazga haydash. Bitta ko'rsataman uni ham. Arilar sinov qilyapman. Ya'ni arilarimizni hamdaqa mini nukleuslarda saqlash. Ya'ni arimizni bunaqa mini nukleusda saqlab qolish. Ya'ni bilsalaring, arimiz bizda bunaqa mini nukleuschalarni romkalarini qo'yganman. Bunaqa mini nukleuslar romkalari turibdi. Betga o'qat berilyapti. O'qat zaxirasi bor. Manet qismida menimcha klub mana shu yerda joylashsa kerak. Tariqada joylashadim, bilmayman. Bunda ham sinab ko'raman. Agar bunda yaxshi qishlasa, keyingi yilga shuna holatda qolaveradi. Bahorda tayyor rasplotlarini olib mini nukleuslarga tiqaveraman. Agar bunda qishlanmasa, boshqacha usulga o'taman. Bunga ko'p e'tibor qaratmaymiz. Pasini ochib ham ko'rmaymiz. Ikkitasini surib ko'rsam bo'ladi. Mana pechatlayapti. Polni pechatlayapti. Menimcha mashq qismida joylashsa kerak ari. Voy. Uni yopishtirib tashlabdi. Buni bezovta qilmayman. Xullas mana shu yerda klub joylashadi menimcha. Mash teva qismida joylashadi. Uni muni ham to'qiyapti mana. Pechatlayapti. Demak, klub mana shu yerda joylashib ketsa kerak. Shuning uchun ularni mana bitta qismini kaltalatsam bo'laveradi. O'qat baqa olib kirilishi kerak. To'q qo'yaman. O'zi sezib olasiz, qatta klub joylashayotganini. Mana pasini to'ldirib tashlagan edim. Pasini bas biz teva qismini bitta romka sifatida saqlayman. Mana. Demak, romka holatda saqlashim uchun men ozgina mana tomonni qisqartirishim kerak bo'ladi. Keyingi yilga agar bu zo'r qishdan chiqadigan bo'lsa, yaxshi foyda bo'ladi. Mana arilar endi hammasi bitta mashitda joylashadi. Bularda o'qat yo'q. Mana qismda qaramda ko'radigan bo'lsalaring, mana qismdan olib, mana pastki tomondan olib romkalarni u teva tomonga joylashtirdim. Demak, klub mashitda joylashgan bo'lishi kerak. Endi bunga ko'proq o'qat beraman, chunki mana 4 ta romkada o'qat yo'q. Shuning uchun bu 4 ta romkaga hozir sirop quyib berishim kerak bo'ladi. Demak, bitta idishcha qildim. Bitta idishcha endi pastga zo'r tushadi. Bakka quyaman. Narigi romkani to'ldirish uchun 1 litr u, bitta o'zida 1.5 litr bor. 1.5 litrini quyaman. Bu yerda endi 1.5 litr sirop bo'ldi. Buni olib kirish kerak aralar. Bunga yana bir marta sirop berishim kerak bo'ladi. Chunki pastki tomonda o'qati yo'q. Ona rasplot qo'ygan, tuxumi bor.
O'zi ikkinchi eksperimentimiz yonga chiqarib tashlash. Ya'ni ana nukleusni ko'rsataman. Mana shu nukleusim metta joylashgan edi. Mayta joylashgan edi. Bu romkas to'lgandan keyin buni katta romkaga o'zgartirdim. Hech qanaqa ari qo'shib berganim yo'q. Pustoy romkadan qo'ydim uchta. O'zi qishda bemalol chiqalamikan deb sinadim. Hozir buni yaqinroq olib kelaman. Demak, bu qanday holatda o'tkazdim? Buni endi analiz qilamiz. Bu romka arimiz to'liq nukleusni egallagandan keyin bunga men ikkita pustoy romka qo'ydim. Mana ikkita pustoy romka qo'yib, mayoqda 5 romka turgan ekan. 5 romkasini bunaqasiga jildirishni boshladim. Nem-nemni jildirishni boshladim. Panikka qisdim. Bunaqasiga qisib, ko'rinayotgan bo'lsa kerak, deb qilib qisdim. Menki to'ralasini terdim. Ya'ni metta rasplot borligi uchun rasplotni ozgina bo'sh qo'yishim kerak edi, shuning uchun mana shunaqa qilib terdim. Terib, ovqat quydim va bo'sh romka qo'ydim. Ari kuchli bo'lganligi uchun hamma ari bu romkaga o'tdi. Bu yerda hech qanaqa ari qo'shib berganim yo'q. Ari shunaqa ko'payib ketdi. Men hayronman. Mana uje ona ari bunga tuxum qo'ymayapti. Lekin ovqatni olib kirib qo'yibdi. Mana shunaqa qilib bir oiladan ikkinchi oilaga bitta kichkina oilani katta oila qilsa bo'lar ekan. Bu ham eksperiment bo'ldi. Sizga eksperiment tariqasida aytayapman, ya'ni bahorda qolib ketgan matkam. Bu romka, bu ari menga yo 4ta yo 5ta plodni matka berdi. Birinchi mashga qo'ygan edim. Undan olib. Hozir mana o'zi ham qishga tayyor. Uje rasplotlar chiqqan, mashinalar hammasi rasplot edi. Ashromkalar polni rasplot edi. To'liq. Uje rasplotni ham toshigan. Rasplotni ham toshib qo'ygan, ovqatni ham toshib qo'ygan. Mana uni yopishtirib yizik qilib tortibdi. Betta rasplot borligi uchun. Rasplot borligi uchun shunday qilib toshib qo'ygan. En chekkasini ham yopishtirishgan mana. En chekkasida ham rasplot bor. Rasplot chiqqan. Ana eng qizig'i bu matka o'zidan o'zi katta romkaga o'tib, katta romkani egallashni boshlagan. Katta romkasida pustoy hech nimasi yo'q edi. Demak, mana matka mana bitta. Mana matka. Matka mekka rasplot qo'ygan, aralar o'tgan, chiqqan aralar o'tgan, mekka ham rasplot qo'ygan mana. Bu endi 2 romkaga menimcha qishlasa kerak. Mashina qilib kattalashtirsangiz bo'lar ekan. Bu nukleuslar bilan ishlash uchun bu yil birinchi yilimiz bizi, birinchi darsimiz. Bekka ham rasplot qo'ygan. Mana onari kichkinaga o'rganib qolgan. Shuning uchun kichkina qo'yganmi yoki ari qizdirilmayaptimi? Lekin tuxumni faqat kichkinaga qo'ygan mana. Metlarini uje pechatlab ham bo'pti. Bu ham men uchun yangilik eksperiment bo'ldi. Bu eksperiment zo'r effekti berdi. Demak, men endi mini nukleuslarni yarimtali nukleusga qilaman, ya'ni mandaqa nukleuslarda qilaman, bunaqa yashillarda qilaman. Chunki bu keyinchalik romka ham kerak bo'ladi, bu sushlar ham ishlaydi keyingi yilga. Keyin narigi holatda qilib rasplotni ko'paytirib, bittada olib, hammasiga ikkita-ikkitadan tayyor rasplot qilib, hatto bunga g'umma ham berishimiz mumkin bo'ladi. Chiqqan matkada ushlatmaymiz, lekin g'ummayni ushlatamiz. U ham yaxshi effekt bersa kerak bo'la kerak. Endi bu ham eksperiment, buni sinaymiz hali. 3 romka, bashti 3 romkada turibdi.
Qashda turaveradi. Bunga ham ovqat beriladi, obязательно. Arilar yaxshi rivojlanyapti. Chechak taraq bunga olganimda ko'proq ham tuxum qo'yar ekan. Shuni e'tiborga olmabman. Qop ketdi mini nukleusda. Endi buni chiqarishni boshladim. Bundan yasayman endi va narigidan ham yasayman. Mini nukleusdan ko'ra katta nukleusda bu yil 3-tamiz. Toller beramiz. To'lla qilib chunki ovqati oz. Demak, bu ari ham yaxshi, ham bizga matka berdi, ham bu yaxshi rivojlanyapti. Matka tuzi, matka o'zi o'tib oldi, men o'tkizganim yo'q. Ashna qilib devorlarga, chekkalarga terib-terib edim. Matka o'tib, o'zidan-o'zi rivojlanishni boshladi. Demak, qisqacha eksperimentim shundan iborat edi. Bog'da ham bitta ko'rsatib qo'ysak bo'ladi. Xulosalar qilamiz. Xulosa aniq kerak. Xulosa hozirgi paytda arilarga ko'pgina qiyom berib, ya'ni obkiralaydigan darajada. Qancha obkiraladi? 2 litrda obkiraladimi? 2 litr berish kerak. 5 litrda obkiradim. 5 litrda berib boshlanishi 10 santimetr, oxiri 20 santimetrlik pechat qilib olish kerak. Hozir vaqt bo'ldi, oktyabr. Keyin bitta dorilashimiz qoldi. Bu bipinta bilan dorilaymiz, ya'ni rasplodlar yo'qolganda. Hozir bo'ldi. Qiyomini beraman, shu bilan endi 2 hafta menimcha arini ham qaramasam kerak. Videolarni 3-ta 4-ta olyapman. Hozir yana bog'da olaman bitta video. Bir hafta davomida bo'lib qo'yaman. Hammasi 1-oktyabrda videolari bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.